Ben she'r sarlavhasi o'sha ona tobiz qochmasin, menimcha, ona tobiz qochmasin degan she'r. Diyorjon Hasanning ovozidan kolonkadan chiqarib bersang chiroyli ish bo'lardi. Xo'p. Bir chaligin, muni bir narsa chalib bergin fonda. Ona tobiz qochmasin. Ona tobiz qochmasin. Dildan orom qocharkan. Uyimizda rayhonlar chanqab sus qolarkan. Ona tobiz qochmasin. Ona tobiz qochmasin, kapkul menga qolarkan. Bemaza ovqatlarim faqat sizga yoqarkan. Onajon tobiz qochmasin, menga qiyin bo'larkan. Kir ko'rmagan ko'ylagim kirxonada yotarkan. Ona tobiz qochmasin, opam, singlim og'rib qolarkan. Ko'zlariga yosh olib yoningizga yotib olarkan. Ona tobiz qochmasin. Ona tobiz qochmasin, otam soqov bo'larkan. Siqilgandan sigaret ovqat bo'lib o'tarkan. Kimdir savol berdi. Kimdir savol berdi, aytgin Muhammad, yolg'iz sen rasulsan, butkul olamga dod. Kimga yaxshilik qilay? Ota-onamgami yoki yoxud bolammi? Rasul javob berdi. Tingla so'zimni birodar. So'zlarimni ikki bora quloqingga ilgin. Dunyoda imkon topa olsang, faqat ota-onangga yaxshilik qilgin. Faqat. Onajon tobiz qochmasin. Onajon tobiz qochmasin, menga qiyin bo'larkan. Kir ko'rmagan ko'ylagim kirxonada yotarkan. Onajon tobiz qochmasin. Dushmanlarim kularkan. Sizga bergan dardni Allohim menga bersa